Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan Samvar TV do'stlar. Kanalimga xush kelibsizlar. Do'stlar, biz ertaga 15-avgust kuni Royal Pass o'yin qilamiz. O'yinimizning sharti shunday. Birinchi kanalga obuna bo'lasiz, ikkinchisi like, uchinchisi kommentariya. Ertaga birinchi rozigrish o'yinimizni boshlaymiz, xudo xolasa. Do'stlar, qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddaman. Like bosing, kanalga obuna bo'ling. O'z fikringizni kommentariyaga yozib qoldiring. Kommentariyada kim ko'p like yig'sa, o'sha inson g'olib bo'ladi. Do'stlar, hammangizga omad. Ertaga 15-avgust kuni bo'lib o'tadi. Xayr, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Videoni kuzatishingiz. Mana bot o'ldirib qo'ydim meni. Okay. Reset. Qo'ldim. Watch out!
Marked a location.